Sergeli Streitel 12-metroning orqasida joylashgan 2 sotixli korobka uchastkamiz bor yo'g'i narxi $139,000. Maktab, bog'cha, supermarket 100-200 metr masofada joylashgan botdi. 2 sotix yer maydoniga joylashgan 2 etажkali o'zini podvallariga ega umumiy hisobda 6 xona plus kuxnya botdi. Batafsil video davomida ko'rsatib beramiz. Siz darvozaxonadan ko'radigan bo'lsangiz, hovlimizga ikkita mashina bemalol sig'adi. Bu yoqda kichkinagina bo'lsa ham ziloniy zona qilib qo'yishgan ekan. Alohida umumiy sanuzul. Bitta kuxnyamizda tagi полностью podval qilib qo'yishgan ekan. O'zini podvallariga ega botdi akalar. Uchastkamizning fasadini ko'ryapsizlarmi? O'zgacha uchastka bo'lib turibdi-yu. Endi sizlarga ichkaridan ko'rsatib beraman. Asosiy binoni ko'radigan bo'lsak, kirganda shunaqa katta hol, xonalar ketma-ket joylashgan. Chap qo'ldan tushuntirib beraman birma-bir. Bu yoqda bitta ayollarimiz uchun kuxnya joylashgan bo'lsa, ro'parada bitta umumiy sanuzul joylashgan bo'ladi. O'ng qo'lda ko'rishimiz mumkin. Bitta katta zal, mehmonxonani ko'rishimiz mumkin. E'tibor beringlar, har bitta xonaning ko'chaga qaragan oynalar bor, yorug' holatda. Bu yoq birinchi etajdagi oxirgi yotoqxonamiz joylashgan bo'ladi. Yotoqxonamizdan orqa hovliga chiqishinglar ham mumkin. Ikkinchi etajni ko'radigan bo'lsak, chiqqaningizda kichkinagina hol, xonalar ketma-ket joylashgan. Umumiy hisobda 4 ta xona joylashgan bo'ldi. Xona razmerlari yaxshigina katta razmerda ishlangan. E'tibor beringlar, har bitta xonamizda o'zini havoylanish uchun ko'chaga qaragan oynalari bor. Yorug' holatda. Bu yoqda bitta katta yotoqxona sifatida foydalansanglar, bu yoqda bitta umumiy sanuzul ko'radigan bo'lsak, uni yonginasida bitta родительский spalniy xonamiz joylashgan bo'ladi. O'zini sanuzullar bilan birga xona razmerlari katta razmerda ishlangan.